بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وارفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته alloh subhanava taolo shu sayduayam kuni barchamizga muborak qilgan bo'lsin ibodatlarimizni qabul qilsin gunohlarimizni mag'firat qilsin bismillahi rohmanir rohiym muftiyatni bugungi bergan mavzusi ahli sunna va jamoa mazhabi haqida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam imomi termiziy rivoyat qilgan hadisda firqa. banu isroil yetmish bir firqaga bo'linib ketdi meni ummatim esa 73 uch firqaga bo'linadi Ya'ni ba'zi bir rivoyatlarda nasroniylar ga ikkiga firqaga bo'linganligi haqida ham xabarlar bor. Kullu ha fi narin illa wahida. Mana shu meni ummatimdan 73 uch firqaga bo'linganlardan bittasidan tashqari hammasi 72 tasi jahannamda adadlar rasululloh e'tiqodda toyilib ketishlik sababidan bu odamlar jahannamga kirishini aytganlar shunda ashablar nima u qaysi jamoat ana shu 73 tadan qaysinisi najot erishadi deganida payg'ambarimiz aytdilar bugun men va mening ashobim tutgan yo'lni tutganlar dedilar imomi termiziy rivoyat. ana shu najot topgan firqa birodarlar ahli sunna val jamoa deyiladi tarjimasi ahli sunna degani sunnat yo'lini ushlaganlar sunnatni tutganlar val jamoa degani musulmonlarning asosiy katta qismi deyiladi demak ahli sunna val jamoa degan so'zni ma'nosi sunnatni payg'ambarimiz yo'lini ushlagan musulmonlarning katta qismi payg'ambarimiz aytganlar agar ixtilofni ko'rsanglar savodul azamni o'zinlarga lozim tutinglar deganlar savodul azam nima deyilsa musulmonlarning katta qismi mana bir ming ikki yuz bir ming uch yuz yildan beri birodarlar musulmonlarning katta qismi aqidada imomi moturudiyning imomi ashariyning yo'lini tutib kelgan fiqqiy yo'nalishda to'rtta mazhabdan bittasini ushlagan darsimizni xulosasi oxirida aytishim kerak hozir aytib qo'yaman ahli sunna va jamoa ekanligingizni dalili nima desa aqidada mana bu ikkava maktabdan bittasini ushlaysiz fiqqiy yo'nalishda to'rtovdan bittasini ushlaysiz shunda siz ahli sunnasiz yana fi sharhida keladi ikkala qaynotani hammadan afzal ko'rsang ikkala kuyovni yaxshi ko'rsang sen ahli sunnasan deyiladi ikkita qaynota kim payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamning qaynotalari va asxoblari bo'lgan sohiblari bo'lgan abu bakr sidiq va umari hatto bu ikkala kishini qiziga ikkala sahobani qiziga payg'ambarimiz uylangan rasulullohga ular qaynota bo'lishgan endi ikkita kuyov usmon ibn avfon va ali ibn Abi Talib'lar. bu ikkala sahobasiga payg'ambarimiz qizini berganlar chunki abu bakr siddiqni ham umar roziyallohu anhuni ham so'kadiganlar bor kalima keltirib turib o'zini musulmon degan ayrim firqalar toifalar tushunarli bo'ldimi biz yaxshi ko'ramiz a ikkov qaynotani ham ikkov kuyovni ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bu mo'jizaviy bir bergan xabari haqiqatdan hayotda o'zini isbotini topdi o'zini musulmonman deb turib kalimago'yman deb turib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning mana sahobalarni davrida mana shu firqalar ajralib chiqishni boshladi havorijlar qadariyalar murjiyalar mana ana shu havorijlar birinchilardan bo'lib chiqqanlari Ali ibn abi tolib roziyallohu anhuni qatl qilishdi havorijlar kimlar edi ibn abi tolib roziyallohu anhuning qo'shnida jang qilgan musulmon yosh yigitlar edi qorilar edi tunlari ibodatda polvon edi jang maydonida shijoatli edi lekin ilmsiz edi tahkim voqeasidan keyin ali ibn abi tolibga mana shu ali ibn abi tolibni qo'shinidagi odamlar qarshi chiqishdi alib nabi tolibni kufrda ayblashdi va olir oqibat borib turib bu ulug' sahobiyni qatl qilishdi bu yerda men hammasini ati o'qib berishim mumkin ana shu payg'ambarimiz aytgan yetmish ikkita firqani nonma non qadariya murjiya havorij shiya mo'tazila rofiza saboiya zaroriya jahmiya xullas keragi yo'q hammasini o'qishlidi toki bir molollanmaylik demak zikr qilingan mana shu yetmish ikkita firqadan yigirmatasi rofiziylarga tegishli yigirmatasi havorijlarga qarang havorijlar dindan chiqib ketib turib yana bo'linyapti bularni ishi bo'linish bularni ishi bo'linish islom bo'lmaydi islom bo'lmaydi islom birlashtiradi bo'linyaptimi demak o yo'lni boshida adashgan bular islom birlashtiradi birodarlar yaxshilab bilib olinglar abu bakr qurashiy bilol habashiy biri qurashning sayidi bo'lgan boy biri qul bo'lgan qul bo'lgan islom ularni birlashtirdi solmon forsiy suhaybi rumiy turli joydan turli toifadagi odamlar lekin islom birlashtirdi islom ukalar birlashtiradi bo'lmaydi siz olayotgan ta'liminiz sizga berilayotgan ilm shunga o'xshagan narsa sababidan o'sha palonchi domlada dars olganingizdan keyin boshqalarga nisbatan qalbingizda sovuqlik paydo bo'layotgan bo'lsa boshqa musulmonlarga nisbatan qandaydir adovat paydo bo'layotgan bo'lsa sizga islomni o'rgatmayapti ekan ko'zinglarni katta ochinglar ukalar o'n ikkita qolgan firqalar najoriya bakriya ziroriya jahmiya va hokazolar mana endi yetmish ikkitasi o'tdi yetmish uchinchi firqa ahli sunna va jamoa sunnat yo'lini mahkam tutgan musulmonlarning katta qismi Bizi ota bobomiz birodarlar mana shu ahli sunna val jamoa bo'lib kelgan mana shu firqalar Ana shu bir musulmonlarni yurtlarida qanaqa jangi jadallarni boshlaganligi musulmon musulmonni qonini to'kishiga sabab bo'lgan qanaqa ishlarni qilganliklarini birodarlar tarixda o'qisak yaxshi tushunib olamiz ikkala taraf ham Alloh akbar degan ikkala taraf ham kalima go'y bo'lgan lekin o'rgan. Ur Bizning yurtlarimizda mana qozi domla madrasaga kelganda bir chiroyli gapni aytdi shuni ilinaman sizlarga ancha bo'ldi bu gapga o'rta osiyo xalqlarining ichida podshohlar xonlar sultonlar yer tolashib urushgan ekan pul tolashib urushgan ekan xotin boshqa narsalar tolashib urushgan ekan lekin hech qachon o'rta osiyodagi bo'lgan janglar din nomi bilan bir biriga qarshi urushmagan ekan chunki ahli sunna val jamoa bo'lgan bitta aqidada bitta mazhabda bo'lgan dinni ro'kasch qilib bir biri bilan urushmagan ekan ko'zimizni katta ochaylik mana shu dinimizni dushmanlari siz bilan bizn yurtimizdagi tinchlikni yo'q qilishligi uchun imenni mana shu aqida din islom degan shariat degan narsani bular o'zlarini siyosiy maqsadlarini amalga oshirish uchun bir qurol qilmoqchi ko'zimizni katta ochaylik jon ukalar qadan nimani ichib oldinglar bilmayman bizni yetti ota bobomiz moturui aqidasi hanafiy mazhabida bo'lgan endi keyingi davrga kelib turib har xil narsalar internet orqali boshqa tomonlar o'rganyaptida yoshlarimizni miyasi zaharlanib qolyapti imom shofiy rahmatulloh alayni so'zi bor fiqda u kishi bilasizlarmi ikkinchi o'rinda turadi imom abu hanifadan keyin shu kishi aytar edi men bahs qilayotganda haqman hujjatim bor lekin nariga ro'paramdagi odamni ham haq bo'lish ehtimoli bor deb qo'yardi tushunyapsizmi biz imomi shofiyni yuzdan bir ilmimiz yo'q alhamdulillah to'g'ri o'qishni bilmaymiz mendan boshqasi zalolatda mendan boshqasi qur'onga amal qilmaydi mendan boshqa unaqa bo'lmaydi mana endi mana shu yetmish uchinchi firqa ahli sunna val jamoaga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalar tobin tavba tobinlarni yo'lini ushlagan saodatmand musulmonlar mana ergashadi biz ahli sunna val jamoamiz ahli sunna va jamoani belgisi ikkita de dedik aqidada ashariy yo moturid aqidasini ushlaysiz bizni yurtda moturi ushaladi fiqiy yo'nalishda to'rt mazhabdan bittasini ushlaysiz yana bitta belgisi ikkita qaynota ikkita kuyov bola hozirgacha <laughs> musulmonlarning asosiy va jumhur ommasi e'tiqod va amal qilib kelayotgan aqidaviy va mafkuraviy mazhabni nomi mana ahli sunna nima ekan va jamoa ekan ishonaveringlar bu mavzularchi mana bir o'n yildan o'tib qoldi imom bo'lganimizga bu temalar umuman gapirilmas edi chunki kerak emas edida bilolqor aka manaqa debdi desa o'n adirga ham bir adirga ham nurdorga ham o'taverardi eskilar aytinglar shoinuzqor aka manaqa debdi desa butun shu vodiyga o'taverardi u tushunarlimi bitta ikkita domla bo'lardi bir xil gapirardi chunki aqidasi bitta edi mazhabi bitta edi endi hozir har bitta mahallani o'zini ikkitadan mushtahidi bor qo'rqmaydi birodarlar fatvo bu din imom bolika aytgandek dinni kimdan olayotganinglarga qaranglar fatvo berishchi milliondan bitta ikkita odamga nasib qiladi kechagi darslarimizda aytdik imom ahmad hadis ilmini ummoni bo'lgan to'rtta imomning bittasi shu kishidan so'rashdi yuz mingta hadis bilgan odam fatvo aytsa bo'ladimi yo'q dedilar yuz mingta hozir mana shu yerda o'tirgan hammamiz bittadan hadis aytsak qancha o'ladi mingta o'ladi bittadan ayta olsak o'ntadan aytsakchi demak o'ntadan hadis bilamizmi insof qilinglar chola chulp yodlab olgan hadisingizni hujjat qilmang ikki yuz mingta hadis bilsa fatvo aytsa bo'ladimi yo'q dedi uch yuz mingtachi yo'q dedi to'rt yuz mingta de hadischi desa qo'lini bunday qimirlatib turib deb qo'ydi de biz har bittamiz ellik mingtadan k kamida hadis bilamiz to'g'rimi o'zi yetti yuz ellik ming hadisni yaxshi chuqur o'rganganligini qirq mingini ajratib olganligini gapiradi bu mazhab boshlarini kimligini ko'rib qo'yinglar siz to'rtta hadisni sanati bilan aytib bering hadisni Ay <laughs> aytolmaysizmi birodar o'sha mazhab boshlarini yo'lini ushlaylik mazhabdan chiqib ketish moturidiy aqidasi yoki ashariy aqidasidan chiqib ketishlik faqat bizga muammo tug'diradi bu gaplar hali ko'zi ko'r bo'lib miyasi qulublanib zombi bo'lib qolmagan ukalarga aytyapmiz bunaqa miyasi zaharlanib qolgan ukalar har xil loyiha suvlar bilan sizlarga foydasi yo'q bu gaplarni ikkilanayotganlarga gangayotganlarga aytyapmiz buni unaqa miyasi gangib aynib qolganlarga aytib tursak hama shunda qaraba nima deyayotganin bilmayat qarang bu to'rala mazhab egalari 241 yilda vafot etgan imom ahmad abu Hanifa 80 yilda tug'ilgan ya'ni 1 asrda tug'ilgan 2 asrda vafot etgan oxirgi imom 3 asrda yashagan payg'ambarimiz moqtagan xoyrul quruniy qorni hadisini hujjat qilasizlar asrlarning eng yaxshi meni asrim deganlar rasululloh so'ngra undan keyingilarning asri undan keyingilarni asri ana shu birinchi uch asrga yashamiz deysizlar yolg'on gapirasizlar ukalar ergashmaysizlar unga sizlar agar ergashganinglarda mazhabni kerak emas degan bu imomlar nima degani bir hadis sahih bo'lsa shu meni mazhabim degan buchi o'sha imomning mushtahid shagirdlariga aytilgan gap siz bilan bizga emas abu xanifani aytaylik buxoriydan avval yashagan imom buxoriy to'plagan hadislarda hammasiga imom ahmad guvoh bo'lmagan to'g'ri lekin u kishining shagirdlari tirik edi imom buxoriy bor paytida agar hadis sahih bo'lsa shuni olinglar meni gapimni devorga uringlar degan gap o'zining mushtahid shagirdlariga aytilgan gap siz bilan bizga emas 100 yuzta odamni turgizib turib ana shu hadisda turlarini shartlarini aytib ber desa bitta odam aytadi yo aytmaydi lekin imomlarni shekiga so'ramiz. ular birodarlar 2-chi, 3-chi asrda yashagan bu odamlar o'shuning uchun uch asrga ergashamiz deyaganlar o'zinglarni aldamanglar sizlar ergashmayapsizlar aqidaga kelsak imomi moturudiy ham imomi ashariy ham uch yuz o'ttiz uchinchi hijriy yilda vafot etgan men raqam bilan tushuntirib beray sizlarga to'rtinchi asrda vafot etgan uchinchi to'rtinchi asrda yashagan uchinchi asrni vakili bo'lgan ikkala imom ham demak biz moturudiy aqidasi hanafiy mazhabini ushlagan paytimizda birinchi uch asrga biz ergashyapmiz kelishdingmi oltinchi yettinchi asrdagi odamlarga emas imomi moturudiy yuz yil yashagan deyiladi kitoblarda demak uchinchi asrda oltmish yetti yil yashagan to'rtinchi asrda o'ttiz uch yil yashagan uchinchi asrga ergashyaptimi şey bu imomlar shuning uchun birinchi uch asrga ergashamiz rasulullohning xoyrul quruniy qorni hadisiga amal qilyapmiz deb o'zinglarni aldamanglar islomda avvalida boshqa mazhab oqimlar bo'lmaganidek ahli sunna va jamoa degan termin ham bunaqa tushuncha ham yo'q edi islomda avvalida lekin bu narsalar birinchi hijrni hijriy asrni birinchi yarmi oxirlarida turli sabablarga ko'ra siyosiy musulmonlar safida ajralishlar paydo bo'ldi avval hoijlar ajrab chiqishdi musulmonlarning katta qismidan e'tibor beringlan katta qismidan ajrayapti keyin shiya va boshqalar musulmonlarning ommasidan ajralib chiqishdi har bittasi o'ziga bir xos nomlarni berdi endi ana shu firqalar asosiy musulmonlarning katta qismidan ajralib chiqib ketganlar o'zini fikrini yo'nalishini himoya qilib gapira boshladi oqibatda har guruhni o'ziga xos aqidasi shakllana boshladi ana shu aqidasi ayniganlardan olloh taoloni jism deganlari bor alloh taoloning qo'li bizni qo'limizga o'xshayd deganlar bor Alloh taoloni umuman hech qanaqa sifati yo'q deganlar bor va bu juda bir xatarli masala edi Alloh qayerda degan tema bor birodarlar qayerda degan so'zni Allohga nisbatan ishlatib bo'lmaydi chunki qayer u yer u makon yer makon zamon yaralgan narsa Alloh taolo bor paytida zamon ham makon ham bo'lmagan Ali ibn Abi Talib aytadi Kan kaalloh vala makan Alloh bor edi makon yo'q edi va huval an ala makan hozir Alloh avval qanday bo'lgan bo'lsa shunday qayerda bo'lsa shunday shu yerda emas Shuninglar, qay yer degani u joy degani makon degani Alloh bo'lgan deyapti ali ibn abi Talib, makon bo'lmagan Alloh makonlarni yaratgan endi Alloh qanaqa hozir desa yaratmay turib qanday edi Alloh? shunday deyiladi osmonda demanglar oyatni zohiriga qarab juda xatarli ish bu oyatni zohiriga qarab hukm chiqarmanglar juda xatarli ish bu mana endi musulmonlarning katta omma qismidan bitta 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 bo'lib ajrab chiqib ketdi endi mana shu qolgan asosiy musulmonning katta qismi ommasi ahli sunna va al jamaa deyiladigan bo'ldi endi mana shu ahli sunna val jamoaning ulamolari ana shu toifalarni hammasi bilan tortishgan ularni xato fikrlarini tanqid qilishgan aqidaviy tortishlarda kitob va sunnatni o'zlariga dalil qilishgan mana hozir ahli sunna va jamoa kim deganda qisqa qilib tushuntirib berdim aqida maktabi bor fiqh maktabi bor aqida maktabida ahli sunnaning e'tiqod maktabi ikkita imomi moturudiy imomi ashariy imomi moturudiy samarqandda faoliyat olib borgan imom ashariy iroqda bu ikkala imom bir birini ko'rmagan zamondosh bo'lsa ham bir birini ko'rmasdan mana shu ahli sunna va jamoani aqidasini himoya qilishlikda olib borgan izlanishlari deyarli bir xil bo'lgan beshta o'nta masalalarda bir ixtilof bor yani bir bu ham ixtiloflar lavziy ixtiloflar endi mana shu bir to'qson to'qson besh yoki to'qson yetti foiz bir xil chiqqanligi bir birini ko'rishmasdan turib qilgan harakatini demak ikkalasini ham to'g'ri ekanligini dalilini aytadi avvalroq vafot etib ketgan imomi tahoviy bu kishini ham aytib o'tishimiz kerak u kishi misrda yashagan u kishi ham bu ikkala imomni ko'rmagan u kishini ham ilmiy izlanishlari mana shu ikkala imomni xulosalariga deyarli bir xil yaqin bo'lgan imomi tahoviyning shagirdlari u kishining aqida mana shu maktabini davom etkizishmadi u kishini kitoblari qoldi ash'ariy aqidasidagilar ham moturidiy aqidasidagilar ham imomi tahoviyning kitoblarini mo'tabar qilib nima qiladi o'qiydi o'rganadi imomi tahoviy hanafiy mazhabida bo'lgan ma'qulmi men hadis bilaman menga mazhab kerak yo'q deyayotgan ukalar eshitib qo'yingla imom shofiy to'rtala mazhab boshlari hadis ilmida ummon dengiz bo'lgan hadis turibdi nima qilaman men mazhabni demagan наоbоrot o'zlari mazhab boshlashgan tushunarlimi nimaga sizlar hanafiy mazhabini ushlaysizlar hanafiy aqidasini ushlamaysizlar e, nima deyapsan uka sen tushunyapsanmi o'zi nima deyotganingni ilmsizlik ilmsiz odam o'ziga shunaqa bir yomonlikni qilib oladiki dushmani ham qilolmas edi uni tushunarlimi dushmani ham unga qilolmaydigan yomonlikni ilmsiz odam o'zi qilib oladi problema nimada o'sha yomonlikni qilayotganligini tushunmayapti so'zimizni nihoyasida aytamiz odamlar to'rt xil bo'ladi deydi hukmolar diqqat qilib turinglar shu to'rt odan bittasi siz bilan men birinchi odam u biladi bilishini ham biladi bu olim bunga ergashinglar ikkinchisi biladi lekin unutib qo'ygan biladi unutib qo'ygan bu g'ofil bunga eslatinglar uchinchisi bilmaydi lekin bilmasligini biladi bilmaydi va bilmasligini biladi ilmsizligini bunga o'rgatinglar endi mana shu logika bilan ketsak to'rtinchisi kim bo'ladi <laughs> bilmaydi lekin bilmasligini ham bilmaydi bu shayton bundan uzoq bo'linglar deydi biz qaysinisimiz biz birinchisimiz biz bilamiz bilishimiz sen qossobsan qossobda sen birinchi odamsan bilasan bilishingni bilasan avval o'zimizni mana shu to'rttadan bittasiga ajratib olaylik yigitlar ine gapiramiz shu pozitsiyadan kelib chiqib turib inak bir ish qilamiz shu pozitsiyadan kelib chiqib turib qaysinisimiz biz to'rtinchi bor faqat o'zi to'rtinchi toifadan ekanligini tushunmaydi bizni ota bobolarimiz islom ummatiga ularni dinini ta'lim bergan ulamolarning yurti bizni bobolarimiz mana shunday yurtdan biz ota bobolarimiz buxoriydan faxrlanamiz termiziy deb imom salaxsiy deb marg'iloniy deb faxrlanamiz butun islom ummatiga bizni yurtdagi ulamolar dinini o'rgatgan endi ag'dan bag'dan kelib qolgan светной suvni ichib turib zo'r ekan demaylar. buloqlar daryolar o'zimizda suvni tinig'i o'zimizda faqat boshiga borish kerakda u suvni u yerga borganda mehnat qilish kerak kitob o'qish kerak unga toqatimiz yo'q undan ko'ra bir marta ikki marta işte eshitib olgan narsamizni boshimizga kiyib olamiz o'zimizni olim deymiz birinchisi biladi bilishini biladi olim ikkinchisi biladi unutib qo'ygan g'ofil uchinchisi bilmaydi bilmasligini biladi bu johil o'rgatinglar to'rtinchisi bilmaydi o'zi ish baloni alloh subhan va taolo haqda bardavom qilsin hammamizni mana shu ota bobolarimiz ushlab kelgan ahli sunna va jamoa yo'lida mahkam turishlikka alloh tavfiq bersin har xil oqimlardan dinimizga yot bo'lgan tushunchalardan alloh taolo o'zi saqlagan bo'lsin zero insonni o'lchov tushunchasi buzilgan bo'lsa uni hayoti buzilib ketadi o'lchov tushunchasi shariat ramkasida bo'ladigan bo'lsa uni hamma yo'q